Toshkentdan biza bilan yo'lga chiqqan gugurt iPhone 15 gacha ko'tariluvdi va Buxoroda buni hech kim hech narsaga almashtirmadi. Deb turganimizda Navoiyga keldik. Buxorodan telefon bo'ldi. "Va akalar, bizni eshitmay qolmiz", deyishdi. Orqamizdan keyin buxorolik братан lar nima olib kelganini ko'ramiz. Ketdi. Kelishdi, kelishdi mana. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz nima, aka? Murshod, bu narsani Jitur Buxorodan rahbarimiz berib yubordi. Rahbar o'zlari. Xuddi shunday. E, gap yo'q. Assalomu alaykum, aka. Rostdan Buxorodan keldingizmi? Конечно, Buxorodan keldik, aka. Aka, to'g'risi, yurakdan ayting, nima uchun keldingiz? To'g'risi, biza xafa bo'ldik. Nimaga Buxorodan hech kim bermaganiga, avvalambor bizani endi obro'yimizga to'g'ri kelmaydi. Voy, voy, maza qilyapti odam. Nimaga almashamiz, aka, 15 ni? Серьёз? Rozimisiz? Man roziman, конечно, roziman. Qarang, bu iPhone 17 Masli Pro Max. Nima deyapti? Endi bu safar men ochaymi? A bu kam ochsalar zo'rini ocharlar, shunaqa. 17 Pro Max'i Navoiydan kim almashadi? Voy, dod. O'sha yangi chiqqan, men nomini bilmaydigan rangu. iPhone 17 Pro Max Buxoroda. Biza Navoiydamiz. Endi navoiyliklar, sizlarga ozgina qiyin bo'ldi. Bunga mana shu akalar sababchi. Biza necha soat Navoiyda bo'lamiz? Ertaga kech payt chiqib ketamiz. Navoiyliklar aloqaga chiqaverasizlar.